Assalomu alaykum muhtaram oynajahon muxlislari. Efirda Xorazm teleradio kompaniyasining Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturi. Qalbi mehrga ma'lum bo'lgan aziz o'zbeklar barcha-barchangizga xayrli tong tilagan holda assalomu alaykum. Demak, biz Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturini boshlaymiz. Inson o'tayotgan har bir tinch va totuv kuniga shukrona aytib yashashi, o'zida bor narsalarga mamnun bo'la bilishi bu insonning yutug'idir. To'g'ri aytasiz, shu bilan birgalikda erta tongdan uyg'onib, musaffo osmondan, musaffo havodan nafas olib, men baxtliman, men baxtliman deb o'zingizga qayta-qayta ta'kidlasangiz, menimcha bundan ajoyib narsa bo'lmasa kerak. Demak, dasturimiz davomida barchangizga a'lo kayfiyat hamroh bo'lishini tilaymiz. Bir-biridan chiroyli lavhalar ketma-ketligini taqdim qilgan holda biz boshladik. Muhtaram oynajahon muxlislari, dasturimizni kun mehmoni sahifasi bilan davom ettiramiz va aynan bugungi studiyamiz mehmoni Yusupboy aka Divanov va ularning shogirdlari. Xush kelibsizlar. Yusupboy aka. Keling, shogirdlaringizni o'zingiz tanishtirib o'ting. Avvalambor, assalomu alaykum. Shoyirlaringga kelsak, Shahzodbek, Dilmurod, Rahimboy musiqa maktabida o'qitaman. O'zimni shoyirlarim shu 4 o'quvchilaringiz. Men ko'p ko'rganman, mana shu shoyirlaringiz ancha bo'yi tortib qolibdi, bo'yi cho'zilibdi. Yosh paytlarda olib kelganman. Davlat tadbirlarida ham qo'llariga kichkinagina doiralarni olib, xo'sh, kelajakdagi rejalar baribir endi shu doira sirlarini o'rganib, mana shu sohani professional egasi bo'lishni oldilarga maqsad qilishyapti, to'g'rimi? To'g'ri, endi hozir o'qib, mana ko'rik tanlovlarda qatnashib kelyaptilar. Mana bu yil pandemiya sababli bir ozgina ko'rik tanlovlarimiz orqaga chekindi, lekin endi mana xudo xolasa tez orada yana shu ko'rik tanlovlarimiz ham yana yo'lga qo'yilib boshlanadi tez. Demak, shogirdlar ham yutuqlari, muvaffaqiyatlari anchagina bo'lgan bo'lsa kerak. Chunki yoshligidan, kichkinaligidan qo'llarga doira olib chalishni o'rganib kelishyapti. Shu vaqtgacha anchagina tajribali, yaxshi professional darajada chaladigan bo'lib qolishgan bo'lsa kerak. Endi to'g'risini aytsam, hozir bularni oldiga chiqib, mana shunaqa cholg'ularni chaladigani hozir yo'q Xorazmda. Bu yoshdagilar. Bu yoshdagilar. Endi kattalar bor, professionallar, lekin bularni o'zini shu darajasida tengdoshlari o'rtasida yo'q demoqchisiz. Orasida yo'q hozir. Demak, bu yana shogirdlaringizni tengdoshlari orasida tengsiz deya baho berasiz. Ha, endi eshitib ko'rasizlar hozir. Demak, eshitish menimcha juda ham bir boshqacha tuyg'u bo'lsa kerak. Yuzlarga qon yugurib, maqtanib o'tirishdi. Endi baribir hali baribir ozgina ishlar bor, lekin shu vaqt bilan tajriba bilan vaqt o'tishi bilan albatta o'zgarishga tajribaga ustozdan o'tmagan shogird emas deydi. Albatta ustozdan o'zishni niyat qilishlaringiz kerak bo'ladi. Demak, Yusupboy aka, endi studiyamizda turli xil cholg'u asboblarini ko'ryapmiz. Aynan tabla deymiz, sharq cholg'u asboblari. Tabla, darbuka deydilar. Nima deydi? Tambur, darbuka. Darbuka. Demak, mana shu cholg'u asbobidan boshlasak. Cholg'u asbobidan boshlaymiz, ha? Mana bu arab Türk çalgısı, rik çalgısı. Bu mana shu darbukalar bilan birga chalinsa, shu jo'r bo'lib turadi, ozi eshitasizlar. Ovoz jarangdorligi chiroyli bo'ladi. Mana. Qoyil. Demak, shogirdni qarab turmaymiz. Qani qo'llarimizga cholg'u asboblarini olamiz. Thank you.
Demak, dasturimizni yana davom ettiramiz. Yusupov aka, an'anaviy savollar bilan qiynab qo'ymadikmi? Yo'q, yo'q. Endi biroz chekinamiz an'anaviy savollardan, qiziqarli savollarga o'tamiz. To'g'ri aytasiz. Mana Yusupov aka, ideal kun deb qaysi kunni bilasiz? Ideal kun endi shu masalan, onajonim tug'ilgan kuni bo'lsa, adajonimni tug'ilgan kuni bo'lsa. Demak, bu siz uchun o'ziga yarasha ahamiyatli kun hisoblanadi. Onajoningizni, otajoningizni, hayotingizda qandaydir ahamiyatga ega bo'lgan kun, demak, ideal kun. O'zi umuman hayotingizda pul qanday rol o'ynaydi? Hayotimda endi pul hech qanaqa rol o'ynamaydi. Shu mehnat qilib turibmiz, shu mehnatga yarasha. O'zi keladi, o'zi ketadi. Allohimning o'zi berib turibdi. Xudoga shukr, behisob. Yusupov aka, lekin hech qanday ahamiyat kasb etmaydi deysiz-u, lekin mana chet davlatga safarga bordingiz. Pulingiz chegaralangan, lekin shunday cholg'u asbobni ko'rdingiz, o'shani olishingiz kerak. Sizga yoqdi. O'sha uydagi kolleksiyani orasiga qo'shsangiz, u O'zbekistonda bitta bo'ladi, faqat sizda bo'ladi. Ana shunday vaqtda pulni qadri seziladimi? Sezilmaydi. Endi seziladi. Seziladi. Chunki shu instrumentni, shu cholg'uni olishim shart. Uje bir hobbim mana shu cholg'u yig'lash. Ana. O'rni bor ekan-ku. Mana o'sha chet elda qiyin vaziyatda deganingizga savol bor, aynan shu mavzuda. Siz o'zingizni qiyin vaziyatda qolgan kuningizni eslay olasizmi? Endi qiyin vaziyat emas, buni to'g'ri qabul qilish kerak. Balki kulgili vaziyatda qolgan bo'lishingiz mumkin, balki qandaydir bir hazil mutoyiba bilan. Boshqacha hissiyotlar bilan eslaydigan kuningiz bormi? Doimo eslab yuradigan. Endi men ko'pincha bolalar bilan ishlayman, to'g'risi. Sinfimga bolalar keladi, mana shoirlarimiz keladi. Bir kuni bitta shoirtim keldi, doirani ol, matnazar. Bitta shoirtimga doirada ikkita tovush bo'ladi. Birinchisi bum, ikkinchisi pa. İkkita tavuş bo'ladi deb aytdim. Keyingi darsga keldi. Qani o'tgan safargi darsim nima edi? Doirada nechta tavuş bor edi? 2. Ha, 2. Qani nomi qanaqa desa? Bam bum dedi. O'sha qanaqa bir nima bo'ladi-da? Menda bir qiziqarli voqealar bo'ladi. Ko'p bo'ladi albatta. Keyin siz mana doirada ikkita tovush bo'ladi dedingiz, keyin noxun degan ham bor-a. Endi mana doirada o'qiganim noxun kichkina barmoq bilan chertiladi. O'shani ham nomlashingiz kerak edi-da, buni nomi bip deb. Bambum bip. Bambum bip. Bambum bip deb. Xo'sh, mana tambur cholg'usini ko'ryapmiz. Milliy cholg'u asboblarimizdan. Tamburni ham chalasiz. Tamburni yoshlarga, shogirdlarga o'rgatib kelyapman hozir musiqa maktabda. Keling endi mana shu yoningizdagi shogirdlaringizni ham tanishtirib, keyin tambur cholg'usini bular tambur chalishadimi yoki doiramı? Bittasi jo'r bo'ladi doirada. Bittasi tambur chali. Demak, tambur cholg'usini ham bir ovozlarini eshitsak. Eldoshlarimiz ham kutib o'tirishgan bo'lsa kerak. Yusupov Divanov qachon shogirdlari bilan tambur chalar ekan, deymi? Hozir shogirdim Matnazar Masharipov Shohruz shoirtim bilan birga buzrik maqomini cholg'u yo'lidan Garduni buzrik kuyini ijro qilib beramiz. Marhamat. Thank you.
ajoyib ijro uchun tashakkur. Qandaydir bir kuyda o'zgacha bir sehr bor. Sehr bor deb sezildi. Menga mi yoki sizga hammi xo'janiyoz? Hammaga. Bu kuyda qandaydir bir sehr bor rostdan ham. Sirri bor. Endi mana shu doira cholg'usidagi usuli eng birinchi bir ahamiyatga ega usuli. Mana yosh bolalar hozirgi zamonamizda mana faqat boshqa nima ashullalar nimalar ko'payib ketdi. Endi asosiy rol mana shu doira cholg'usida chunki mana usul rakka tak rak rakka dum tak dum degan murakkab usul bor shu mana shoirtimga o'rgatib qo'yibman. Hozir shu mana shu usullarni ko'p doirachilarimiz bilishmaydi to'g'risi. Ustozlari ham o'rgatishsa zo'r bo'lardi. Mana maqomni o'zini tasnif, tarji, gardun, muhammas, saql degan usullari bor. O'shalarni ham bir o'rgatishsalar bir zo'r bo'lardi. Yusupboy aka, shogirdlaringizga ham kelajakdagi o'qishlariga, ishlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Hali keyingi shogirdlarimiz ham bor-a? Ha, hali yana keyingi shogirdlarimiz ham hozir. Ularni ham studiyamizga taklif qilamiz, bo'lmasam. Marhamat. Mana bu yosh shogirdlaringizni ham tanishtirib o'tsangiz. Bu shogirdlarimiz Amonkeldiyev Diyorbek, Yo'ldoshev Behruz. Hozir menda o'qishadi, 2-sinf musiqa maktabida. Behruzbek 3-sinf. Endi Yusupboy aka, mana biz bilamiz, siz doira cholg'u asbobidan tashqari bir qancha xalqlarni, turli xil xalqlarni cholg'u asboblarini, aynan zarbli cholg'u asboblarini yig'ishga, kolleksiya qilishga qiziqasiz. To'g'ri. Men eshitganman, lekin o'zim shaxsan guvoh bo'lmadim, lekin uyingizda shunday muzey tashkil qilgan ekansiz. Nechta musiqa asbobi bor? Sonini o'zim ham bilmayman, to'g'risi. Bir olib kelaman, olib kelganman ham shu mana shu Xorazm telekanalida bitta ko'rsatuv ishlagandik Ikrombek do'stimiz bilan. Yana bitta 100 tacha bormi? Yo'q, 100 tacha emas, endi bir 30-40 ta cholg'ularim bor. Shu urma cholg'u, mana dutor, tambur, akordeon yo'q, cholg'uni o'zi yo'q. Xo'sh, bu yigitlarimiz qanday musiqa asbob chalishadi? Sharqona cholg'u asboblarimi yoki o'zimizning milliy cholg'u asboblarimizmi? O'zlarimizning milliy shu doira cholg'usini hozir ijro qilamiz. Shu Behruz mana shoirtim bilan Xorazmcha bir shapaloqlardan sizlar bir eshittirjakman. Mazasidan totib ko'ramiz. Ha, shu doira to'g'risida so'z ketganda meni diqqat e'tiborimni tortgan bitta narsa bo'ldi. To'rt burchak shakldagi doira. Olib bering shu doirani. Ko'rsating. Ey, rahmat. Muhtaram o'yinchi jahon muxlislari, aynan to'rt burchak shakldagi mana shu doira Yusupboy aka, o'zingiz yasagansiz? Ha, o'zim yasadim. Endi bu qiziqishdanmi yoki qayerdadir ko'rdingizmi shunday shakldagi doirani? Endi to'rt burchak urma cholg'ular bor. Masalan, qajon, keyin mana Avstraliyada, keyin Ispaniyada o'shanaqa to'rt burchak urma cholg'ular bor. Shuni men ham ko'rib bir o'tirib bir o'ylanib shu bir yasab ko'ray-chi, qanaqa bo'lar ekan deb qiziqqanimdan shu yasadim mana. Dumaloq bilan buni chalinganda hech bir farqi yo'q. Shu usulda qo'lga ham nimasi bor-a? Yo'q, farqi yo'q. Mana o'zing ham doirasisan, qani. Bir doira ol. Mana yana bir qobiliyat. Qani? Xorazmcha. Juda ham bir boshqacha bo'lar ekan. Endi xizmat bo'lmasa shuni joyiga qo'yib qo'yamiz. Marhamat. Qani? Sizga bitta taklif bor-da. Endi to'rt burchak shaklidagi doirani ko'ryapmiz-da. Men oldindan mana studiyamizga kirib kelganingizda ko'rgandim-da, to'rt burchak shaklidagini ko'rib menda bir fikr uyg'ongandi. Aynan keyingi gal dasturimizga tashrif buyurganingizda. Aynan mana shunga teri qoplasangiz uch burchak qoyilligi. Uch burchak shakldagi doirani ko'ramiz, ha? Bilmadim endi, ko'ramiz. Endi buni olib qo'yasiz. Bu sizga talab istagimiz. Nishat chamamiz buni deydi.
Hani teri tortulmasından durup çalıştığını oylaş yaptı. Tört pırçakın ilacını taptık, çalıştığı üç pırçakın yan bir ilacını tapamız. Demek ki aynen bana şu şakirtlerin iştiraki de bir dairenin Harazm'da bir şapalağda eniştemiz indi. Eniştemiz ha? Eniştem. Hayır, hayır. Umuman gap bo'lishi mumkin emas. Yusupboy aka, vaqtingiz ayamasdan shogirdlaringiz bilan birgalikda studiyamizga kelgan tashrifingiz uchun sizga minnatdorchilik izhor qilib o'tamiz. Rahmat. Ijodiy barkamollik hamroh bo'lsin deymiz. Albatta, Yusupboy aka, shu o'rinda mana shu shogirdlarga berayotgan bilimingiz uchun, avvalambor tarbiyangiz uchun, mana shunday mahoratga ega bo'lishlari uchun sababchi bo'layotganingiz uchun ham o'z tashakkurlarimizni izhor etamiz. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin, sog' va salomat bo'ling. Aynan mana shu shogirdlaringiz uchun keyingi dasturlarimizda yana mana shunday safi kengaygan shogirdlaringiz bilan birgalikda kutib qolamiz. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.